Arzon, birodar, arzon narxda sizlar uchun 4 paytda Cobalt mashinasi kelib qoldi, do'stlar. Ko'raverasizlarmi? Videoga like bosing. Arzon narxga berib yuboraman. 11 200 dollarga 2024, 19 ming пробег da, 4 поколение, propan gazi bilan, 4 ta yaxshi yumshoq baloni bilan, генеральный доверенность ham bor sizlar uchun boru. Краска si qalbingiz kabi top toza, olar ekansizlar, maza qilib yuboradigan joy ekan. Yumshoq balonlar, краска si toza, qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Ichlari ham ko'ryapsan, bir tekisda bo'lib turibdi. Чехол, полик, bar, видеорегистратор, mafon, diska, ABS, hammasi bor, xudo xohlasa. Olasizlar, faqat pulni to'lab minib berish kerak, xolos. Xohlasanglar, генеральный доверенность, xohlasanglar, oldi sotdi qilib olishinglar mumkin bo'ladi. Hatto bamperigacha chizilgan joyi yo'q, xudo xohlasa. Bosib yuboradigan joylarga videoga обязательно like bosib, Cobalt ishqibozlariga shu videoni tashlab qo'ysanglar, sizu biz sababchi bo'lib qolamiz. Sizdan borki, faqat yaxshilik qoladi, do'stlar. Omon bo'linglar, charchamanglar. 11 200 dollarga zo'r narx bo'ldi, lekin haqiqatdan bosib yuboradigan joyi.